Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ekologiya fanimizning ma'ruzasi tabiat muhofaza qilishning ilmiy asoslari. Rejalar. Birinchisi atmosfera havosi va uni ifloslantiruvchi manbalar. Ikkinchisi atmosfera havosining ifloslanishiga avtotransport vositalarining ulushlari. Uchinchisi atmosfera havosining ifloslanish darajasi. Atmosfera havosi ikki usul bilan ifloslanishi mumkin. Birinchisi sun'iy antropogen usulda, ikkinchisi tabiiy biologik usulda. Tabiiy muhitda vujudga keladigan vulqonlar, shamol va yog'ingarchiliklar, tabiiy ofatlar tufayli atmosfera havosi ifloslanadi. Bundan tashqari, atmosfera havosi tarkibiga o'simliklar va hayvonot qoldiqlari, zaharli gazlar, uglevodorodlar, koinotdagi gazlar va chang zarrachalari tabiiy holda kelib qo'shiladi. Atmosfera havosining bunday ifloslanishi tabiiy ifloslanish deyiladi. Bu yerda to'liqroq ma'lumot keltirib o'tilgan. Ma'lumotlarga qaraganda, yilga koinotda 1 milliard tonnadan ortiq turli xil gazlar va chang zarrachalari atmosfera havosiga kelib qo'shilar ekan. Bu yerda klaster bo'lsa-da, atmosfera havosining asosiy ifloslantiruvchi manbalari quyidagilardan iborat. Sanoat korxonalari, markazlashgan issiqlik va elektr tarmoqlari, qishloq xo'jaligi tarmoqlari, avtotransport vositalari, maishiy xizmat ko'rsatish korxonalari. Atmosfera havosining sun'iy antropogen usulda ifloslanishi inson faoliyati bilan chambarchas bog'liqdir. Sanoat korxonalari, qurilish, energetika tarmoqlari, qishloq xo'jaligi, konchilik va maishiy xizmatlar ko'rsatish, korxonalardan chiqadigan zararli gazlar, bug'lar, changlar, bakteriya va mikroblar atmosfera havosini sun'iy ifloslantiradi. Atmosfera ifloslanishida tog'kon sanoati, maishiy kommunal xo'jaligi va qishloq xo'jaligi tarmoqlarining ulushlari ham nihoyatda kattadir. Masalan, Toshkent shahrida birgina sutkada 20 million metr kub ishlangan. Iflos va tarkibida 4% CO2 bo'lgan gazlar atmosfera havosiga chiqariladi. Atmosfera havosining ifloslanishida avtotransport vositalarining ulushlari. Hayotimizning farovonligiga va iqtisodiyotning rivojlanishiga avtotransport vositalarining ahamiyati va o'rni nihoyatda kattadir. Ammo atmosfera havosining sun'iy ifloslanishida avtotransport vositalari birinchi o'rinni, ya'ni 40% ni egallab turibdi. Maishiy kommunal xo'jaligi va qishloq xo'jaligi ikkinchi o'rinni 26%. Energetika tarmoqlari esa 3-chi o'rinni 20% ishlab chiqarish 14% ni egallab turibdi. Avtomobil, samolyot, kosmik kema, teplovoz, qishloq xo'jaligi mashinalari nihoyatda katta miqdorda kislorodni sarflab, atmosfera havosini is gazi, azot oksidi, uglevodorodlar, qo'rg'oshin birikmalari, chang va boshqa kanserogen moddalar bilan ifloslantirmoqda. AQShda atmosfera havosining ifloslanishida avtotransport vositalarining hissasi 60%, sanoat esa 17% tashkil etadi. Sanoat rivojlangan bir qator shaharlarda, Nyu-York, Los-Anjeles, Tokio, Moskva va boshqa shaharlarda atmosfera havosida ifloslanishida sanoat 60%, transport esa 13% hissa qo'shmoqda. Hozirgi paytda atmosfera havosida chiqariladigan zararli moddalarning umumiy miqdori 85-85% ni avtotransport vositalari hissa qo'shishi to'g'ri kelmoqda. Agar dunyoda 1 km masofada o'rtacha 5 ta avtotransport to'g'ri kelsa, hozirgi paytda bu raqam rivojlangan mamlakatlarda 700-800 taga teng bo'lyapti. Markaziy ko'chalarda CO2 gazining miqdori uning ruxsat etilgan chegaraviy konsentratsiyasidan 5-10 baravar va hatto 30 baravar oshib kelyapti. Bu yerda jadval bor bizda. Moddalarning ruxsat etilgan chegaraviy konsentratsiyasi bor, uni video slayd orqali ham ko'rishingiz mumkin. Atmosfera havosining ifloslanish darajasi butun dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan 4 guruhga bo'lingan. Birinchisi atmosfera havosining zararsiz tarkibi.
ikkinchisi kasallik qo'zg'atuvchi darajasi, uchinchisi surunkali kasalliklarni keltirib chiqaruvchi darajasi, to'rtinchisi o'tkir kasalliklarni keltirib chiqaruvchi darajasi. Atmosfera havosini tarkibidagi zararli moddalarning ruxsat etilgan chegaraviy konsentratsiyasi ikki o'lchamda beriladi. Birinchisi birdaniga maksimal ruxsat etilgan chegaraviy konsentratsiya, ikkinchisi o'rtacha sutkali ruxsat etilgan chegaraviy konsentratsiya. Birdaniga maksimal ruxsat etilgan chegaraviy konsentratsiya zararli moddalarning inson uchun xavfsizligini ifodalovchi asosiy ko'rsatkich bo'lib, qisqa vaqt davomida atmosferadagi ifloslanuvchi moddalar ta'siridan hidni sezish, nurlarni sezish va boshqa miyaning biologik faoliyatini o'zgarishdan ogohlantiradi. Mana bu yerda slaydda moddalarning ruxsat etilgan chegaraviy konsentratsiyasini ham ko'rish mumkin. Kerakli joylarini o'zingizga qiziq bo'lgan joylarni kasbek qilib olasiz va to'liqroq ma'lumotni videorolik orqali o'qib o'rganib olasiz. Sanoat korxonalarida ruxsat etilgan chegaraviy konsentratsiya va ruxsat etilgan chegaraviy temperaturalarning joriy etilishi atmosfera havosining musaffoligini saqlashda va xususan inson sog'lig'iga zarar yetkazmaslik yo'lida olib boriladigan ishlar va hamkorliklarning katta bir namunasidir. Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ekologiya fanimizning ma'ruzasi tabiat muhofaza qilishning ilmiy asoslari. Rejalar: birinchisi atmosfera havosi va uni ifloslantiruvchi manbalar, ikkinchisi atmosfera havosining ifloslanishiga avtotransport vositalarining ulushlari, uchinchisi atmosfera havosining ifloslanish darajasi. Atmosfera havosi ikki usul bilan ifloslanishi mumkin. Birinchisi sun'iy antropogen usulda, ikkinchisi tabiiy biologik usulda. Tabiiy muhitda vujudga keladigan vulqonlar, shamol va yog'ingarchiliklar, tabiiy ofatlar tufayli atmosfera havosi ifloslanadi. Bundan tashqari, atmosfera havosi tarkibiga o'simliklar va hayvonot qoldiqlari, zaharli gazlar, uglevodorodlar, koinotdagi gazlar va chang zarrachalari tabiiy holda kelib qo'shiladi. Atmosfera havosining bunday ifloslanishi tabiiy ifloslanish deyiladi. Bu yerda to'liqroq ma'lumot keltirib o'tilgan.